O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik liseyida Buyuk Sohibqiron Amur Temur bobomiz tavallud topganligining 687 yilligi munosabati bilan Temur tuzuklari adolat mezonidir shiori ostida o'quvchilar o'rtasida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Jami 8 ta jamoa ishtirokida o'tkazilgan o'yinni Respublika Zakovat intellektual klubi Andijon viloyati bosh koordinatori boshqarib bordi. Buyuk davlat arbobi Amur Temurning Temur tuzuklari davlat boshqaruvi va davlat xizmati to'g'risidagi fan va amaliyotning rivojlanishi uchun muhim ahamiyatga ega. Unda ayniqsa davlat xizmati sohasida faoliyat yurituvchi kadrlar uchun ta'kidlangan sifatlarning ayrimlari bugungi kunda ham dolzarbdir. Murosasiz va qiziqarli kechgan bahsda akademik liseyning Alkimiyogar jamoasi faxrli birinchi o'rinni egallab, birinchi darajali diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Hozirgi kunda yurtboshimiz tomonidan ko'plab bilimlarni oshirish uchun ko'plab tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bizning Ichki ishlar akademik litseyimizda shunday tadbirlar o'tkazildi. Ushbu tadbir adolatli hamda shaffof o'tkazildi. Ushbu tadbirda bizning Alkimiyogar jamoamiz faxrli birinchi o'rinni oldi. Raqiblarimiz ham juda ham bilimdor edi. Shular bilan har kim o'ziga qilgan mehnatiga yarasha to'g'rilar hamda o'rinlar egalladi. Shunday tadbirlarni amalga oshirilayotgan bizning akademik litsey tashkilotchilariga katta minnatdorchilik bildiramiz. Akademik liseyda o'tkazilayotgan bu kabi madaniy ma'rifiy tadbirlar o'quvchi yoshlarini bilimga chanqoq, zukko hamda vatanparvarlik ruhida kamol topishlariga xizmat qiladi.